mavzusiga oid. Tak, boshladik bo'lmasa, 6-chi mavzu IDC kitobi, oddiy kasrlar va ular ustida amallar. Tak, birinchidan 20-chi misolgacha kasri qisqa trendi o'tdi. Kasri qisqa trend degani ikkalasini ham bo'lsa bo'ladigan bir xil songi bo'lamiz. Ya'ni 20 bilan 24 bilan 10 ni nechiga bo'lsam bo'ladi? İkilasini hem 2'ye bölsem bu arada. 2'ye bo'ladigan bo'lsam 5 bo'ladi. 24 2'ye bo'ladigan bo'lsam 12 bo'ladi. Endi 5'ni ham 12'ni ham bir xil songa bo'lishimiz mumkin emas. O'shaning uchun o'z holatida qoladi. Ya'ni 5 taqsim 12 yoki biz 12'dan 5 holatida qoladi. Yani bu yoqdagi misollar hammasi shunga o'xshash. Agar ekub topishga qiynalmaydigan bo'lsanglar, o'sha ekubiga bo'lib qo'ysanglar, qisqarmas holatga keladi. Evet, 11. misol aytdikki, 48 taqsim 360 sonini qisqartirganda ya'ni qisqartma holatida yozib olamiz. 48 bilan 360 nechiga bo'linadi ikkalasi ham? 12 ga bo'linadi. 12 ga bo'ladigan bo'lsam 4 bo'ladi, 12 ga bo'ladigan bo'lsam 30 bo'ladimi? Yo'q, ya'ni ikkalasi ham 2 ga bo'linadi. 2 ga bo'ladigan bo'lsam 2 bo'ladi. 2 ga bo'ladigan bo'lsam 15 ga teng bo'ladi. Ya'ni qisqargan holatdagi kasrimiz 2 taqsim 15 ga teng bo'lar ekan. Tak, bu yoqdagi hamma misollarni tashlab ketamiz. Misol uchun ham 20-chi misolda qisqartirganda ikkalasini ham 10 ga bo'ladigan bo'lsam 216, 252 bo'ladi. Endi ikkalasini ham 2 ga bo'ladigan bo'lsam 108, 2 ga bo'ladigan bo'lsam 126 bo'ladi. 126 bo'ladi. Yana 2 ga bo'lsam bo'ladi. 2 ga bo'ladigan bo'lsam 54 54 ga teng bo'ladi, 63 ga teng bo'ladi. 63 Evet, yana 2 ga bo'ladigan, 2 ga emas, 3 ga bo'lsam bo'ladi. 3 ga bo'ladigan bo'lsam nechiga ga teng bo'ladi? 18 21'de 18 Yana 3 ga bo'lsam bo'ladi. 7'den 6 Tek 3 ga bo'lsam 6 bo'ladi, 3 ga bo'lsam 7 bo'ladi. Bo'ldi, qisqarmas holatida 6 taqsim 7 ga teng bo'ladi. Keyingisiga o'tamiz. Ya'ni 21-chi misoldan 30-chi misolgacha kasrlarni umumiy maxrajga keltiring. Ya'ni umumiy maxraj topgin degani, maxrajlar bizda 6 bilan 8 ga teng va shularga nima topamiz? Ekuk toparkanmiz, ya'ni ekuk 6 bilan 8 ga nechiga teng bo'ladi? Ikkalasini ham bo'lsa bo'ladigan, ya'ni ikkalasiga ham bo'lsa bo'ladigan eng kichik son bu bizda 24 ga teng. Ya'ni 24 6 ga ham bo'lsa bo'ladi, 24 8 ga ham bo'lsam bo'ladi. Tak, bu yoqdagi misol hammasi o'xshash, ya'ni 25-chi misolda 11 bilan 9 ga ekuk topgin deydigan bo'lsa, o'zaro tup sonlarni ekuki ko'paytmasiga teng bo'ladi. Ya'ni 11 bilan 9 ga 99. Ikkalasini ko'paytirib qo'yamiz. Uchtali bo'lsa ham chiqani xavotir olmaymiz, ya'ni bularni ekuk tovaladigan bo'lsa bo'ladi. Ekuk bizda 144 degani 2 ni 4-chisi ko'paytiruv 3 ta kvadrati bo'ladimi? 192 degani 3 da 4-chisi ko'paytiruv 2 degani 2 bo'lsam 64 2 ni 3 bo'ladi. 200 degani nima degani? 200 degani 4 ga bo'ladigan bo'lsak 50 shu holatda bo'ladi, ya'ni 2 ni kubi ko'paytiruv 5 ni kvadrati.
Endi bularga ekok topadigan bo'lsam, ekokimiz bizda de teng bo'ladi. Ikkilarni qaraymiz. Ikkila bizda eng kattasi necha ekan? Ikkini oltinchisi. Endi uchga o'tamiz. Uchi eng kattasi 3 kvadrati. И вот oxiri 5 kvadratiga teng ekan. Shunda mana 2 ni 6-chisi ko'paytiruv 3 ni kvadrati ko'paytiruv 5 ni kvadrati. Tak, ekokimiz mana shunga teng bo'ladi. Ya'ni umumiy maxraj bilan ekok degani bitta ma'noni anglatyapti. Shunda bizda ekokimiz quyidagi songa teng bo'ladi. Va buni hisoblab qo'yamiz. Tak, keyingisi aralash kasrlarni noto'g'ri kasrga aylantiring deyapti. Noto'g'ri kasrga aylantirish uchun bizda suratini yozish qoidasi 2 ga Yetti söz. ko'paytiramiz 8 ni va qo'shamiz 1 ni. Nima deysiz? Sekizde 17 bilet söz. 17 taqsim 8 ga teng bo'ladi. Tak, bu yoqdagi misollarni hammasi xuddi shunaqa. Misol uchun 39-chi misolga qaraydigan bo'lsak, 1 ga 101 ko'paytiramiz. 101 bo'ladi. 99 qo'shsam 200 bo'ladi. 200 taqsim 101 ga teng bo'ladi. Hammasi xuddi shu usul bilan ishlanadi. Keyingisi noto'g'ri kasri aralash kasrga keltiring deyapti. Tak, buni hisoblashimiz uchun mana 41 taqsim 10 ekan, ya'ni bo'lish degani kasr, mana chiziq kasr chizig'ini ikkinchi ma'nosi bo'lish degani. 10 ga bo'lamiz, 41 ichida 10 talidan 4 ta bor, 4 ga 10 ni ko'paytiramiz, 40. Bizda bir qoldi qolib ketadi. Qoldig'i doim suratiga yozamiz. Shunda bizda 4 butun maxraj o'zi kelaveradi. Qoldig'i tepaga yozamiz. Keyingisi 49 8 ga bo'ladigan bo'lsam, bizda 6 butun 8'den bir kaldı kop gitti. Evet, hamısı kuddu şu usul bilen işlenedi. 19 içi de 10 bütün 19'dan 10 kaldı kop gitti. Kıyınca yok. Kuddu şu usul işler çıkarmıza. 1001 böyledi gelmesi. Bünçede ne işte böyledi? 99'dan mı? Ne 99 ama 9 da bo'ladi. 909 bo'ladi. 101 ga ko'paytiradigan bo'lsak 909 deb tashlaydigan bo'lsak 2 bo'ladi. 2 2 909 1000 Buradan yapışmamız. 92. 92 bo'ladi. 92. Savol yo'q bu misolgacha 50-chi misolgacha muammo yo'q, o'zimiz ishlashni bilamiz. Keyingisi 51-chi misolda aytayotki, ABC sonlarni o'sish tartibida joylashtiring, ya'ni qaysi biri katta, qaysi biri kichkina holatiga keltira olishimiz kerak. Tak, 51-chi misolimizda aytilayotdiki, qaysi biri katta, ya'ni o'sish tartibida joylashtiring deyapti. O'sish tartibida joylashtirishimiz uchun biz oldin qaysi biri katta, qaysi biri kichkinaligini bilib olishimiz kerak. Bu yerda sonlarimiz har xil bo'lganligi uchun bir xil maxraj keltira olaman. Ya'ni hammasini bir xilga keltira olishim mumkin. Nechiga? 3ga, 4ga va 12ga. Umumiy maxraj topadigan bo'lsam 12ga teng. Ya'ni hammasini maxrajini 12ga tenglab olishim mumkin ekan. Birinchisini 12ga keltirish uchun nechiga ko'paytiraman? Ikkalasini ham 4 ga ko'paytiraman, keyingisini 3 ga ko'paytiraman va yozib chiqaman. Tak, yozib chiqadigan bo'lsak, birinchi sonimiz 8 taqsim 12 ga teng bo'ladi. И вот, keyingisi 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 9 taqsim 12 ga teng bo'ladi va oxirgisi 7 taqsim 12 ni o'ziga kelyapti. Bu yerda maxrajlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, surati eng kattasi katta bo'ladi. Surati kichkinasi kichkina bo'ladi. O'sish tartibida joylashtiring deganlik uchun S'ni eng kichkinasini yozib olamiz. Undan keyingisi A bo'ladi. Evet, eng kattasi B ga teng bo'ladi. Keyingi misollarimizni ham xuddi shuni ishlaymiz, ya'ni maxrajini bir xilga keltira olamiz. Va qolganini davom ettirib ishlab ketamiz. Endi qarayli mana 57-chi misolda suratlari bir xil bo'lsa-chi, misol uchun buniki ham 8, buniki ham 8, buniki ham 8 kelyapti. Hammasini surati bir xil son keladigan bo'lsa, maxraji kichkinasi katta bo'ladi. Ya'ni
bitta nonni 15 kishi bo'lishib yegan yaxshimi yoki bitta nonni 15 kishi emas 10 kishi yoki 2 kishi bo'lishib yegan yaxshimi? Shunga o'xshagan narsa 8 ta narsani 13 kishi bo'lishgani yaxshimi? 8 ta narsani 11 kishi, 8 ta narsani 15 kishi. Ya'ni eng kattasi 15, 8 taqsim 11 ga teng bo'ladi. Eng kichkinasi 8 taqsim 15 bo'ladi. Bundan kattasi A bo'ladi, oxirgisi B ga teng bo'ladi. Ya'ni eng katta sonimiz bu yerda B ifodamiz ekan, ya'ni 8 taqsim 11 ga teng bo'ladi. Shunaqa, ya'ni suratini ili mahrajini bir xil songa keltira olamiz. 58-chi misolimizda ham buniki 4 ga, buniki 8 ga, buniki 2 ga teng ekan. Bizda kasr qoidasi bor edi. Ya'ni mahrajini sonni, kasrimizni mahrajini ham suratini ham bir xil songa ko'paytirishim yoki de bo'lishi mumkin edi. Shu qoidadan foydalanib ishlaydigan bo'lsak, mana buni 4 ga ko'paytiradigan bo'lsam 8 teng bo'ladi, buni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 8 bo'ladi. Mahrajini ham xuddi shu songa ko'paytirib qo'yamiz. Shunda bizada 8 taqsim 12, keyingi ifodamiz 8 taqsim 14, yo'q, oxirgi ifodamiz 8 taqsim 11 bo'ladi. Bu eng kichkinasi b bo'lganligi uchun, undan keyingisi a bo'lganligi uchun va eng kattasi s bo'lganligi uchun quyidagicha yozib chiqishimiz mumkin. Taqqoslayin degan mavzularni tushunib oldik, ya'ni misollarni ishlashni o'rganib oldik. Keyingisi amallarni bajaring. Agar sonimizni maxrajlar bir xil keladigan bo'lsa, qo'shuv keladigan bo'lsa, suratlarni o'zini qo'shib qo'yamiz. Ya'ni 5 ga bir qo'shadigan bo'lsak, 6 ga teng bo'ladi. 6 taqsim 12 ga teng bo'ladi. Va ikkalasini ham qisqartirib qo'yamiz. Ikkalasi ham 6 ga bo'linganligi uchun 1 bo'ladi, bunga 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi sonimiz. Keyingisi ham aralash kasr holatida kelsa-chi qanday bo'ladi desa, sonni butun qismiga butun qismini qo'shamiz. Buni butun qismi yo'q bo'lganligi uchun 1 ga 0 ni qo'shadigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? 1 ga teng bo'ladi. Mahraji 49 kelyapti, surati 45 ga 4 qo'shadigan bo'lsak 49 bo'ladi. 49 ni 49 ga bo'ladigan bo'lsam 1 bo'ladi. 1 ga 1 qo'shadigan bo'lsak 2 ga teng bo'lib qoladi. Keyingisi minusli ifodada qanday bo'ladi? Minusli ifodada ham maxrajlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, suratini o'zini ayirib qo'yamiz. 12 dan 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 5 taqsim 20 5 ga teng bo'ladi va bu ikkalasini ham qisqartiradigan bo'lsak 5 ga 5 ga bo'lsam 1 bo'ladi, 25 ga 5 ga bo'lsam 5 bo'ladi. Keyingisi misol uchun 10-chi misolda butun qismidan butun qismini, ya'ni 10 dan 8 ayirib tashlaymiz, 2 bo'ladi. Mahraj o'zi kelaveradi. 9, 7 dan 1 ayirib tashlaydigan bo'lsak 6 bo'ladi. Bu mana ikkalasi qisqarganligi uchun 3 ga 2 butun 3 dan 2 ga teng bo'ladi. Ikkalasini ham 3 ga bo'ladigan bo'lsa 2 butun 3 dan 2 ga teng bo'lar ekan. Keyingisi ham 70-chi misolni ko'radigan bo'lsak, 70-chi misolda aytilyaptiki, hisoblanayotgan ekan. Butun qismidan butun qismini ayirib tashlaymiz. 12 dan 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 5 bo'ladi. Kasr qismidan kasr qismini ayirib tashlaydigan bo'lsak minus bo'ladi. 1 minus 7 minus 6 ga teng bo'ladi va mahraja 9 o'zi kelyapti. Evet, buni hisoblashimizda ozgina muammo bo'lganligi uchun 5 ni bittaga kamaytiraman. 4 bo'ladi. Buni mahraji nechiga teng? 9 ga tengi. Shuni ham holatda yozib olamiz. Ya'ni 4 qo'shib 9 taqsim 9. Ya'ni 9 9 ga bo'lsam 1 bo'ladi, 1 ga 4 qo'shadigan bo'lsam 5 bo'ladi. Minus 6 taqsim 9 va buni hisoblaydigan bo'lsak 4 butun 9 dan 9 6 ni tashlasak 3 ga teng bo'ladi. Mana bu ikkalasi 3 ga bo'linganligi uchun 4 butun 3 dan 1 ga teng bo'ladi. Endi ko'paytirish amalini qanday hisoblaymiz desa, ko'paytirish amalini ikkalasini ham bo'lsa bo'ladigan son, ya'ni ko'paytirishda qisqartirishim mumkin ekan. Ko'paytiruv bo'lsagina faqat tepasi bilan pastni qisqartirib olishim mumkin. 5 5 ga bo'lsam 1 bo'ladi, 20 75 5 ga bo'lsam 25 bo'ladi. 15 bo'lar ekan. 15 bo'ladi.
12 bilan 28 ikkalasi ham 4 ga bo'linganligi uchun 12 ni 4 ga bo'lsa ham 3 bo'ladi, 28 ni 4 ga bo'lsa ham 7 bo'ladi. Şimdi ko'paytirib qo'yamiz. O'zi ko'paytirishda mahrajini mahrajiga, suratini suratiga ko'paytiramiz. 1 ga 7 ni ko'paytiradigan bo'lsak 7, 3 ga 15 ni ko'paytiradigan bo'lsak 7 taqsim 45 ga teng bo'ladi. Agar aralash kasri kelsa qanday ishlaymiz desa, aralash kasri birinchi o'chiqda noto'g'ri kasrga aylantirib olamiz. 1 ga 17 ni ko'paytiramiz. 17 5 qo'shadigan bo'lsak 22 ga teng bo'ladi va taqsim 17. Ko'paytiruv deymiz. 3 ga 11 ko'paytiramiz. 33. 1 qo'shadigan bo'lsam 34 taqsim 11 ga teng bo'ladi. Va bu yerda qisqarib ketadigan 11 bilan 22 11 ga bo'ladigan bo'lsam 1 bo'ladi. 22 ni 11 ga bo'ladigan bo'lsam 2 bo'ladi. 17 bilan 34, 17 ni 17 ga bo'lsam 1 bo'ladi, 34 17 ga bo'lsam 2 bo'ladi. 2 2 ni ko'paytiramiz, 4. 1 ga 1 ko'paytiramiz, 1 bo'ladi. 4 1 ga bo'ladigan bo'lsam 4 ga teng bo'lar ekan. Endi bo'lish amalini qanday ishlaymiz desa, bo'lish amalida bo'luvni ko'paytiruvga aylantira olamiz. Bunun uchun biz 12 bilan 20, 12 bilan 35 ni joyini alishtirib qo'yamiz, ya'ni 6 taqsim 25 ko'paytiruvga aylanadi bo'luvimiz. 35 tepaga chiqadi va 12 pastga tushadi. Tak 6 bilan 12 ketyapti. 6 ni 6 ga bo'lsam 1 bo'ladi, 12 ni 6 ga bo'lsam 2 bo'ladi. 25 bilan 35. 25 ni 5 ga bo'lsam 5, 35 ni 5 ga bo'lsam 7 bo'ladi. Endi 1 ga 7 ni ko'paytiramiz, 7. 2 ga 5 ko'paytiramiz, 10 ga teng bo'ladi. Ya'ni 7 taqsim 10 ga teng bo'ladi. Xo'p, maxrajlar har xil bo'lsa qanday ishlaymiz? Maxrajlar har xil bo'lsa umumiy maxraj topamiz, ya'ni 12 bilan 8 ga ekvok topamiz. 12 bilan 8 ga ekvokimiz bizda 24 ga teng bo'ladi. 24 ni 8 ga bo'lamiz va 5 tepasiga yozamiz. 24 ni 8 ga bo'lib bo'lsam bizda 3 bo'ladi. 5 tepasiga yozaman. 24 ni 12 ga bo'lsam 2 bo'ladi. Endi 5 ga 3 ko'paytiramiz. 15 bo'ladi. Orasi qo'shuv bo'lsa qo'shuv yozamiz. 7 ga 2 ni ko'paytiramiz, 14 bo'ladi. 15 ga 14 qo'shadigan bo'lsak necha bo'ladi? 20. 9 taqsim 24 bo'ladi. Evet, bu noto'g'ri kasr bo'lganligi uchun aralash kasrga o'tkazib qo'yadigan bo'lsak 1 butun 24dan 5 ga teng bo'ladi. Minusli ifoda kesi qanday bo'ladi va aralash holatda kesi qanday bo'ladi? Misol uchun mana butun qismidan butun qismini olib tashlaymiz 1 bo'ladi. Bu bo'yicha muammo yo'q. Endi kasr qismidan kasr qismini olib tashlashim kerak. 7 taqsim 8 minus 7 taqsim 12. Kasr qismidan kasr qismini olib tashlaydigan bo'lsak 12 bilan 8 ga umumiy maxraj topamiz, ya'ni ekvok. Shunda bizda 1 plus 12 bilan 8 ga umumiy maxraj 24 bo'ladi. 24 ni 8 ga bo'ladigan bo'lsak 3 bo'ladi. 24 ni 12 ga bo'ladigan bo'lsak 2 bo'ladi. 3 ga 7 ni ko'paytiramiz. 21 bo'ladi minus 7 ga 2 ni ko'paytiramiz 14 ga teng bo'ladi. Shunda mana 1 butun 24dan bizda 7 qoladimi? 7 ga teng bo'ladi. Tak, ma'lumki kasr bo'yicha muammo qolmadi. Qiyin degan misollarni ham ishlasa bo'ladi, ya'ni ketma-ketligini bilib olsa bo'ldi. İxtiyoriy mana bittasi 100-chi misolni ko'ramiz. 100-chi misolni mana 4 ko'paytiruv birinchi o'zi birinchi qoidamiz. Nimani ishlay olamiz? Qavs ichini ishlay olamiz. Qavsdan keyin bo'lish amalini bajaramiz. Bo'lishdan keyin ham ko'paytirish amalini bajaramiz. Evet. Oxiri qo'shib borganimizda chiqqan natijalar. Xo'p, qavs ichini ishlaydigan bo'lsak, bizda ikkalasiga umumiy maxraj 40 bo'ladi. 40'ı 5'ki bo'ladigan bo'lsam 8 bo'ladi. 40 40 bo'lsam 1 bo'ladi. Endi 17 ni 8 ga ko'paytiramiz. 17 ni 8 ga ko'paytiradigan bo'lsak 7 ga 8 56 136 ga teng bo'ladi va minus 47 ga 1 ko'paytiradigan bo'lsak 47 ga teng bo'ladi. Va buni ko'paytiradigan bo'lsak 4 ko'paytiruv bizada 90
89 bo'ladi mı? Seksen dokuz taksın 40 katayım bölgede. Yuvat plus. 12'nin 2'yi kopaytır. Bir koşağımız 25 bölgede. Taksım 2 kopaytır dediğimizde. Sırazı. Mahracı tor bölgenlik için tepeye geç kazanız var. Tor şu attı. 6'ya toru kopaytırıp bir koşağı digen bu sen. 20 tor 25 wattı. Koşu 3 watt. 25 bölgen 25 kete attı. Bu bölgen bu kete attı. Bunun 2'de. 40 bölgen bu kete attı. Tek 10 tabi attı. 8 bütün 9 koşa degen bu sek. Bizde ben bir anda kopya etir o amalımızda çıkan netice. 2 gittim böyle 2 küçük kopya etiramız 5. Şimdi ben 5 bütün 10'dan 89. Yok 7. 89 için 10 taliyden 8 de var. 5 ki 8'i koşa degen bu sek. 13 bütün 10'dan 9 kaldı kopyaladı. Tak shet kecha 100-chi misol kecha muammo yo'qmi? Kimda agar muammo tushunmagan joy bo'lsa mikrofoninglar yoqinglarda tushunmagan joylarni bemalol so'rashinglar mumkin. Ya söz çündük. Mikrofon o'choqlarini yoqib qo'ydim. Mikrofonni. Tak, muammo yo'q geçe. Qolganini ishlaymiz. 101-chi misolda aytilyaptiki, sonlar orasida maxraji 48 ga teng bo'lgan nechta oddiy kasr mavjud deyapti. Ya'ni ikkalasining maxrajini 48 keltira olishi mumkin. Ha? Bittasi 3dan 2 ekan, bittasi 4dan 3 ekan. Ikkalasini ham 48 keltira olsam bo'ladi. 3 ga 48 keltirish uchun ikkalasini ham 16 ga ko'paytiraman. 2 ni 16 ga ko'paytiradigan bo'lsam 32. 3 16'yı ko'paytiradigan bo'lsam 48. I keyingisi to'rni nechta ko'paytiradigan bo'lsam 48 bo'ladi. 12 ga 12 ko'paytiradigan bo'lsam 48. Tak, 3 12 ko'paytiradigan bo'lsam 36 ga teng bo'ladi. Endi bularning orasida nechta son mavjud deydigan bo'lsak 33 taqsim 48 34 taqsim 48 35 taksim 48. Neşte sonumuz var iken? 3'te sonumuz var iken. Tak, yine 102. misallem. Kuddu şu usul bulan işlisle. Yani bu da mahrac yüzge teyin bölgen. O da iki asır mavcut da o da iken neşte? Tak, o da iki asırlar yığındısın toplayın da o da. Orası da cöyleşken. Bunu ham hisoblab qo'yamiz. Tak qisqarmas kasr nechta mavjud deyapti? Ya'ni qisqarmaydiganini topib chiqamiz. Tak. Bu yoqqa ketdi, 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 ketdi. Endi qarayli, mana bitta 107-chi misolda aytayaptiki, tak 5 taqsim 6, 8 taqsim 9 va 12 taqsim 13 sonlariga bo'lganda bo'linmada butun son hosil bo'ladigan eng kichik natural sonni toping deyapti. Buni hisoblab chiqishimiz uchun qanaqadir a degan sonimiz bor ekan va a degan sonimizni 5 taqsim 6 ga divot 8 taqsim 9 ga 12 taqsim 13 ga sonlariga bo'lganda bo'linma butun son hosil bo'ladigan kichik natural sondir. Bo'luvni ko'paytiruvga aylantirishni nima qilardik biz? Oyog'ini osmondan qiladi. Ya'ni 6 taqsim 5. Tak. 9 taqsim 8. Keyingisi 13 taqsim 12. Bu yerda butun son chiqish uchun maxraj bilan qisqarib ketish kerak. Bu yerda maxrajlar bizda necha nechiga teng? 5ga teng, 8ga teng va 12ga teng. Xuddi shu 5, 8, 12 ga umumiy maxraj topamiz. O'sha a ga teng bo'ladi. 5 8, 12. 5, 8, 12 gibi topa digen bu şey. 120 gibi teyim böyle adamı. Hem 120 gibi teyim böyle adamı. Şimdi A teyim iken etçige 120 gibi.
qoldimmi? Tak, bu yerda ham misollarni shu usul bilan ishlaysizlar. Вот mana hisoblaymiz deyotgan misollarni ko'ramiz. Hisoblaymiz desa, birinchi qiladigan ishimiz to'rni bo'lyapti ekanmiz 2 taqsim 3 ga 4 deyman, bo'lib ichi deyman 2 taqsim 7. Bo'luvni ko'paytiruvga aylantirishni nima qotdik? 7 tepaga chiqyapti. 2 pastga tushyapti. Bu ikkalasi qisqarib ketadigan bo'lsa, bunga 1 ta, bunga 2 ta. 2 7 ni ko'paytiramiz, 14 ga teng bo'ladi. Tak, mana 114 da 3 taqsim 7 ni 8 ga bo'lganda 3 taqsim 7 ta bo'lamiz 8 ga. 3 taqsim 7 ni 8 ga bo'lgin degani ko'paytirgin degani, bu taqsim 8 ga. Hisoblaydigan bo'lsak, 1 ga 3 ko'paytiramiz. 3, 7 kere 8, 56, yani 3 taksim 56'ya teng bo'ladi. Xo'sh. Yavaşlab chiqamiz yani. 2'den ayirib bu taksim doğru hisoblaydigan bo'lsak bizda nima? 1,4'dan 3. Endi buni 3 ga bo'lar ekanmiz, 3 ga bo'lgin degani bir taqsim 3 ga ko'paytirgin deganimi? Hisoblaydigan bo'lsak, bu ham teng bo'ladi bizda nechiga? 7 taqsim 12 ga. Ta keyingi qiladigan ishimiz to'g'ri qo'shib qo'yamiz. To'g'ri qo'shadigan bo'lsak, tak 12 ga 4 ko'paytiramiz 48. 55 taqsim 12. Endi 2 qo'shuv 55 taqsim 12 tak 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 ko'paytirgan degani bu taqsim 7 ga. Tek bunu ham hisoblab qo'yamiz. 2 butun 12 ni 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak 84 taqsim 55 bo'ladi. Ko'rinishidan qiyinga o'xshaydimi? Qoidalardan kelib chiqmasdan, qoidalardan chiqib ketmasdan, shoshilmasdan ketma-ketlikda ishlaydigan bo'lsanglar, misollarni yechimi chiqadi. Tabiat tomonidagi misollarni hammasi shunaqa. 121 misolni ko'ramiz. 121 misolda aytilyaptiki 1 plus 1 taqsim 2 ko'paytirib 1 plus 1 taqsim 3 va hokazo ketyapti. Bitta birinchi qismni ishlaydigan bo'lsak 3 taqsim 2 ko'paytirib 4 taqsim 3 ko'paytirib 5 taqsim 4 ko'paytirib 6 taqsim 5 ko'paytirib va hokazo va hokazo. 97 taqsim 98 ko'paytirib 99 taqsim 98 ko'paytirib 100 taqsim necha bo'ladi? 99 bo'ladi oxiri. Endi qarayli, bu yerda qisqarib ketadigan sonlarimiz bor, ya'ni 3 bilan 3 ketadi, 4 bilan 4 ketadi, 5 bilan 5, 6 bilan bu yerdagi 6 98 bilan 98 99 bilan 99, 97 bilan mana bu tegi sonimiz ketadi. Va oxiri qolib ketadigan natijamiz bizada suratida 100 qoladi. Va mahrajida 2 qoladi. 102 ga bo'ladigan bo'lsak 50 ga teng bo'ladi. Tak minuslarda ham xuddi shu usul bilan ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni misolni yechimi chiqadi. Chiqmagan joy bo'ladigan bo'lsa aytsangiz, keyin yana qaytadan ishlab beramiz. 131 misolda aytilyaptiki, quyidagi sonni hisoblang deyapti. Buni hisoblashimiz uchun birinchisi 1 taqsim 2 ko'paytiruvchimizni biz yozib olishimiz mumkin, nima deb? Hozir barman, shuni zaryadga qo'yib oling.
Tak, ovozim eshitilyapti. Eshitilyapti. Tak, 131 misol ishlashda davom etamiz. Bo'lmasa 131 misolimizda aytilyaptiki, 1 taqsim 2 ko'paytiruvchi va hokazo 1 taqsim 14 ko'paytiruv 15 ekan. Buni hisoblashimiz uchun birinchi 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 3 qilib yozib olsam, mana bu ifodamizni. Bo'ladimi? Ya'ni umumiy maxraj berib ko'paytirib chiqadigan bo'lsanglar, xuddi shu ifodani o'zi kelib chiqadi. Keyingisi mana plus deyman. 1 taqsim 3 minus 1 taqsim 4 deyman. Bo'ladimi? Bo'ldi. Keyingisi nimani? 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 5 deyman. Plus va hokazo va hokazo. 1 taqsim 13 minus 1 taqsim 14. Qo'shib 1 taqsim 14 minus 1 taqsim 15 deyman. Bo'ladimi? Savol yo'q hechgacha. Yo'q savollar. Tak, keyingi qiladigan ishimiz o'xshashlarni qisqartirib tashlaymiz. Ya'ni plus minus keladigan bo'lsa, nima qilib ketadi bizda? Ishib ketadi. Bu bilan bu ketyapti, bu bilan bundan keyingisi ketadi. Bundan oldingi bilan mantiqiy son ketadi. 14 bilan 14 ketyapti. Bizda oxirgi qolgan sonimiz 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 15. Yani ikkalasiga umumiy maxraj beradigan bo'lsam 30 ga teng bo'ladi. Bunga 15 ta, bunga 2 ta. 15 minus 2 teng bo'ladi 13 taqsim 30 ga. Savol yo'q. Endi qaraylik, umumiy qoidani aytaman. Misol uchun mana 138 ni qanday ishlaymiz desa, birinchisi mana hammasini tepasida necha ketyapti? 11 ketyapti. O'sha 11 qolsdan chiqazib olaman. 11 qolmadi, tepasida 1 qolib ketdi endi. Keyingisi orasidagi farqi nechta? 3ta. Bunga ham 3ta. Bunga ham 3ta. Oxirgisi ham 3ta. Orasidagi farqi nechta bo'ladigan bo'lsa, orasidagi farqi nechta bo'ladigan bo'lsa, shunchaga nima qilamiz? Yozib qo'yamiz. Tak, oxiriga qiladigan ishimiz qos ochamiz. 1 taqsim 3 yozamiz. Birinchi sonimiz ivot oxiri 1 taqsim necha bo'ladi? 330. Umumiy qoidasi mana shu. Agar shu qoidaga tushadigan holatda keladigan bo'lsa. Sonimiz qayerdan kelyapti? Va sonimiz qayerdan kelyapti? Lib tushadi agar shu qoida ideologiya bo'yicha ketayotgan misol bo'lsa. Shunda mana 11 taqsim 3 ta ko'paytiruv bo'ladi 330. Tak, bu yog'i. 110 bo'ladi. 110'dan 109 bo'ladi. Xulosa hisoblab qo'yamiz. Bu bilan bu qisqarib ketadi. Necha bo'ladi? 30 bo'ladimi? Shuni man 109 taqsim 90 ga teng bo'ladi. Tushundinglar? Umumiy qoidasi shu. Tak, mana 140-chi misolga ham tushadi. Tak, bu mavzu bo'yicha savolinglar bo'lmasa darsimiz shu yerda yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, savolinglar bo'lmasa yaxshi dam olinglar. Hammanglar ilmingiz ziyoda bo'lsin. Nimaiki niyat o'qiyotgan bo'lsanglar, hammanglar niyatinglar amalga oshishiga Alloh o'zi kuch quvvat bersin. Rahmat ustoz. Yaxshi.